Zararli hasharotlar. O'rgimchak. Tez tez javob beramiz. Ilon, Chigirtka. Chigirtka, beshikterbakda. Yaxshi. Qani yediramiz. Ana, yedi. Keyingi chiq, Umurbek. Tez tez chiqamiz. Shu pachkangni yechib chiqsang bo'ladi. O'qi. Qishda uchib ketmaydigan qushlar. Uchib ketmaydigan qushlar. Qaysi qushlar? Senchi birlashamiz. Dunyoda eng oson Qaysi qushlar? Ayt tez tez. Qarg'a, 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 yana chumchuq, chumchuq. Yaxshi, ber. Sabzi tomoni bilan ber. Aha. Yaxshi. O'tir. Chiq, Dilafruza. Eng katta yirtqichlar. Eng katta sut emizuvchi hayvon qaysi? Kiyik, Kiyik. Yaxshi, to'g'ri. Qani yedir. Mana, qorni to'yay deb qoldi. Erdos. Qani? Bermang, siz o'zi olsin. Bizning sizga narsamiz ekan. O'rmon hayvonlari. Eng oson senga tushdi. O'rmon hayvonlari. Ilon, Yana ayiq, ayiq. O'rmonda yashaydigan hayvonlar tez aytsak. Sher, Sher. Qani beramiz. To'g'ri javob berdi. Keyingi. Chiq, Nigora. Suvda suv hayvonlari. Suv hayvonlari. Kit, baliq, Akula. Akula. Yaxshi, yediramiz. Qani. Yaxshi. Asel. Umurtqali hayvonlar. Umurtqali hayvonlar. Baliq, baliq mahang, sher, yo'lbars, quyon, bo'ri, tulki. Yaxshi, yediramiz. Ozgina. Chiq. Suting ko'p bo'ladi. Qishda.